Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshoga berilmas buyruq erkakni erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q, lekin sabrin sanansa 40 mingdan ziyod. Oson tutmay sira erkak ahliga. Umri shamoldayin, xayoldan tezroq. Yuzga ajin tushar asol beliga, sochlari oqarga ayoldan tezroq. Biz ojizalar, haqiqat qani? Deymiz sizga mehr bizdan yo'qqan deb. Unutib yoxida chap qovurg'ani aytamiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz onam, siz singlim, gulgun yanoqmiz, chiroyimiz chandon oy bisotidan. Ehtimol podsholar chiqqan sanoqsiz. Payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Likey.